Қушқор, гӯсфандҳои баррадор, гӯсфандҳои буғуз, гӯсфандаи оптом фурӯшӣ ҳам ҳаст. Номерошам мондагием. Видеоро то охирша тамошо кунем. Маъқул боша лайк. Агар шумо дар канали мо меҳмон бошед, ҳатман подписаться кунед. Рафтем. Ода бузо, бузғола ино? Кадоми? Майдаш. Майдаш 450, иш 550? Не, 700. Не, 700 ярдиша. Бозор чанди кард? Бозор 6 кард. Бозор 600 суми нархи. Майдара чи? Майдара 380 кард надорад. 380 сомон, а? Кам бозор. Афганский порода, мана. Бузои афганский порода. 1000 суми боз савдо мешавад. 700 qanchadan? 785. 785 нарх кираса, mana dodagish нест. Nechi bo'lar joyi aka bular? 800 dan 800 bo'sha. Joyi pul girish. Mana buzoy furushi, mana buzoy, mana aka. Qanchadan bular aka? Uloq 50 tepa savdosi bor. Uloqmi? Erkakmi, urg'ochimi? Kiyikning bolasi. Kiyikning? Mana. Erkakmi, urg'ochimi? Urg'ochimi, erkak? Taka. Taka? Pul beraman aka. Ushlab kelgan odamga bepul beraman. Takacha. Nechi pul dedingiz? 450. Nechi qildi bozor? 370 qildi. 370 bozor narxida, 400 kutasiz. Ko'rsatdim aka mana. Aka chorvador mana. Qayerda moli aka bu? Olovovaniki. Qayer? Bobotov, Bobotov. Bobotov. Sizlar qanchadan aka? Takami bular? Taka qanchadan deyapsizlar? Necha? 1 so'm deyapmiz. 1 so'm, 1000 so'm bu savdo meshavi. Necha qildi bozor? 700 qilyaptimi? 700, 800 qilyapti. Bularchi aka? Bular ham 6-7 dan. 600, 700 bu savdo meshavi. Ma'mur Aziya deb YouTube'ga yozasiz, chiqadi aka. Bozor nechidan qildi bular aka? 7 deyapmiz endi, hali qilgan ham yo'q, bular 5 qildi bunisi. Mana 700 so'mi. Erkakmi, urg'ochimi? Hardisham moda biz 700 so'mi bu savdo meshavi. Bozor kaloncha ichinakida ne maydasha 550 so'm narxida dodagish neist. Qo'zili qo'ylar, ha? Qo'zili qo'y 28 deyapman, 25 qilyapti, bermayapman ekan. Ha, mana 2800 dan yana savdosi bor, 25 dan qilyapti, shundaymi? 28 bu savdo meshavi, 25 bozor narxida dodagish neist. Bu nima? To'xli, to'xli. To'xli? Deyapman, 1000 so'm qilyapti. To'xli 1200, 1000 so'm qilyapti. Hozir 1 minut. Hozir 1 minut, 1 minut. Mana. Ikkinchi qo'zili. Ko'r, qo'yini ham ko'r, yaxshilab. Bu qancha aka? Shuni so'rayman, shuni. 2,5, 2,5 deyapman. 2,5 ha? Gasini ham tushirib qo'ying-da. Nechi qildi bozor? Bozor nechi qildi aka? Bozor nechi qildi buni? 2000 qildi. 2000 ha, eshitdi, 2500, bozor 2000 narxida dedi, ish neist. Mana qo'zili qo'ylar. Nechidan dedingiz? 25 dan ha? Nechi deyapsiz aka buni? 25, 28, 28 mingdan. G'usfandoy barodar 28 bu savdo meshava. Bozor 23 50 24 bozor narx kirsa, mana dodagish neist. Mana chorvadoro. Bu chuvalang qancha aka, chuvalang? Chuvalang qancha? So'ramang aka, chuvalangni. So'ramayman, mayli. Mana g'usfandoy farbe, hamash bonikadagi, kunjoraxo'rdagi farbe 2600 bu savdo meshava. Baynangish degan narxi bitta kolona. Nega? Bozor 23, 23 narx kirsa, mana dodagish neist. Mana g'usfandi farbe, yaktash qushqor, yaktash moda, nima ish? 26 dedingiz ha? 3000 dedingiz, shundaymi? 3000 bu savdo meshab, bozor 23, 24 narx kirishda. Ina qushqor ham hamun narx. Ina qushqor. Ish qushqor sham 3000 24, 23 bozor narx kirishda, dodagish neist. Mana bitta g'usfandi barador variant savdo shidagish, har dushanba o'zi xaridagi 26 xariday mana har dushanba Barador. Bu qo'zlar erkakmi, urg'achimi? Mana. Qanchadan bular aka? 23 dan. Qo'chqor ham bu? Qo'chqor 23. Bizse bu savdo meshava. Ish bo'g'iz. Qancha bo'g'iz? 23 dan. 23 bizse bu savdo meshava. Necha qildi qo'chqorni bozor? Oting nima seni? Ma'murjon. Ma'murjon 60 ta to'qli bor, shuni reklama qilib. 60 ta to'qli bo'ldi. Mana akamizning 60 ta to'qlisi bor. Sita, 60 ta gusfandi dusoq furushi dora. O'z to'qli. O'z nomeri shamemonim 902 66 20 66 25 66 ha. 902 66 20 66 ha 25 66 902 66 25 66 60 ta sotiladigan to'qli bor mana. Adres qayerda? Adres. Adres Garovti. Adres Garovti. Nechinchi nasos? Ikkinchi. Ikkinchi nasos Garovti adres. Mana gusfandoy farbe. 3000 dan dedingiz ha? 3,5 3000. 3,5 3000. Koloni 3,5 ish 3000 bu savdo meshava. Har dish farbe ay mana konkret go'sht mekina bor, go'sht. Nechidan qildi? 28 buni qildi. 2800. Bunisini qancha qildi? O'sha 26 narxga degan. Mana gusfandoy qushqoroy kalon, kalontarin qushqoroy bozor. Qayerda mol aka? Garovtinikimi? Garovtining moli, moli Garovti. Mana ish 5000. Necha qildi bozor? Bozor har. Bunisi necha? Bunisi 4000. Ish 4000. Bunisi-chi? Ish ham 4000. Bunisi ham shu narx. Ish ham 4000. Bu maydasi-chi? 22. Ish 22 bu savdo meshava. Ish ham 4000 ha. Bunisi ham 4000. Shuni qancha qildi kattani? Hech nima qilmadimi? Ichi bozor narxi-da mana. Bu qo'l ko'tarib qo'ygan. Mana gusfandoy barador 2000. Unisi ham shu narxmi? Har dish 2000 bu savdo meshava. Bozor nechidan qilyapti? Yakni bozor narxi. Nimaga arzon boshqalardan bu? Yoshmi qo'y? Ha, qari qo'y ekan ha, gusfandi pirbuda baroyami arzontar. Bu qancha? Yo'q, 23 deyapman. 23 ish bitsa bu savdo meshava. Necha qildi bozor? 22? 22 bitdi bozor narxida dodagi ish nesini o'zi savdo qilasiz. Mana gusfandoy sovliq Farbekadagi chorta. 3000 har chorshanba bu savdo meshava. Mana. Qayerda mol aka bu? Nechinchi nasos? Moli Garovti duyum nasos mana. Uyda ham bormi sotadilar degan? Telefon nomer qo'yasizmi? Yo'q ha? Mayli. Bozor 26 27 narx kelsa mana. Mana seta qushqori koloni farbe 3000 bu savdo meshava. Bozor 28 narx kaday mana. Budagi ish nest. 2800 aka salom betiringda. Mana qushqori. Mana gusfandoy dusoq 19 ta optim. 1350 bu savdo meshava. Bozor 1000 so'm 1100 narxi esa hamash moda mana. Hamash moda. 19 ta. Ma ismda emas, inosham hamu narx. Inosham moda. Ino kamtar maydatar. 11 12 gufta bu savdo meshava. Bozor 900 950 1000 so'm narx kirsa mana. O'zi savdo kirsa. Takacho narxini ayting aka. 650 deyapman. 650 bu savdo meshava. Necha qildi bozor? Bozor 550 qildi. 550 bozor narxi. Bunisi-chi aka? 620. 620 bu savdo meshava. Necha qildi bozor? 580 bozor narxi. Bu sizniki qanchadan aka? Bizniki 6 deyapman. 600 bu savdo meshava mana. Bu ham taka. Necha qildi bozor? 500 so'm bozor narxida mana. Okey. Такаи сафед.